Assalomu alaykum, Eco kanali obunachilari. Qurbon hayiti munosabati bilan katta chegirmalarni e'lon qilamiz. Gakaon S580 notariusga tayyor, 20 500, kelishadi ya'ni. Bu yoqda, akalar, xudo xohlasa, Hongqi E15 Auto 2025, 500 kilometri, 19 700, bular ham kelishamiz. Hongqi E15, ya'ni qora varianti. Notariusga tayyor, 2024, 450 kilometrligi. Bunimiz 19 200, xudo xohlasa. Yana kelishtirib beraveramiz. Bunimiz, akalar, Leopard 5, bu SIP holatda. Растаможка sini o'zinglar qildirib olasizlar. Narxi 35 ming. Hongqilarda aytib o'tdik 19 200 dan. Mana, nihoyat, akalar, Voyah Freelar katta partiyada, xohlagan ranglardan bor, oq, qora. Bu xullas серый цвет dagisi. Siyoh rangisi ham bor, akalar. Bunaqa arzon narxda hech qayerdan topolmaysizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, 37 200 dan beraveramiz, akalar. Komplektida зарядчик, yostiqchalari bo'ladi.